istəkləkok lizotlucam. Tilla rang istəkləkok çaqıradı və asosan da spital zotlucam da kuzatıladı. O A və B grip epidemiyası bilan boğuluk bolub, jarohlik amaliyotudan keyin. Yosh bolalarda, qariyalarda, mukoviszidoz bilan og'riganlarda, narkomaniyalarda va ko'proq uchraydi. Kasallik o'tkir boshlanib, qayta qaltirashlar, yuqori harorat, yaqqol intoksikatsiya, sepsis, hansirash va og'ir kechishi bilan xarakterlanadi. Obyektiv tekshirish va periferik qonda yaqqol namoyon bo'lgan donador va tayoqcha yadrali leukocitlar yallig'lanish belgilari aniqlanadi. Stafilokokli zotiljamning quyidagi shakllari farqlanadi. Umkaning stafilokoklik destruksiyasi rengenda gomogen bo'lmagan infiltratsiya asosida yupqa devorli destruksiya bo'shliqlari stafilokok bullalari aniqlanadi va nisbatan yengil kechadi. Monand davolanganda kasallik 6-12 haftadan so'ng tuzaladi. Infiltratsiyali shakli og'ir kechib, sepsis belgilarini eslatadi. Rengenda har xil katalikdagi infiltratli soyalar aniqlanib, ular asta-sekin 4-6 hafta va undan ko'p muddatda suriladi. Streptokokli shifoxona ichi zotiljami. Uni gemolitik streptokok chaqiradi. U asosan grip, qizamiq, suv, chichak va ko'kyo'talning asorati sifatida kuzatiladi. Kasallik qaltirash, istmalash, hansirash, yo'tal, qon aralash balg'am va ko'krak qafasida og'riq belgilari bilan o'tkir boshlanadi. Zotiljam uchoqlari yirik bo'lmaganligi sababli perkusiya va auskultatsiya belgilari yaqqol namoyon bo'lmaydi. Rentgen tekshirishlarda infiltratlar ko'pincha o'pkaning pastki bo'lagida joylashganligi, uchoqlar qo'shilib bo'lakli zotiljam manzarasini ko'rish mumkin. Ichak tayoqchasi va gram-manfiy bakteriyalar enterobakteriyalar chaqirgan zotiljam shifoxona sharoitida antibiotik terapiya negizida asosan qorin bo'shlig'i a'zolarining jarohligi, alkogolizm, qadli diabet va usoqdan keyin rivojlanadi. Infiltratning joylashishi o'choqli xarakterda bo'lib, davolash juda murakkab hisoblanadi. Jarayon o'pkaning pastki bo'laklarida joylashib asoratli sifatida plevr empiemasi kuzatiladi. Friedlander zotiljami ko'proq 60 yoshdan katta erkaklarda, alkogolizmda, organizm kuchsizlanganda, surunkali intoksikatsiya, qandli diabet bilan kasallangan va ko'krak yoshidagi bolalarda rivojlanib juda og'ir kechadi. Kasallik ko'krak qafasida og'riq, og'ir hansirash, sinus, kuchli istmalash va intoksikatsiya bilan o'tkir boshlanadi. Gruppoz zotiljamdan farqli ravishda darhol yutal bilan iringli qonli ba'zan smorodina jelesi ko'rinishidagi kuygan go'sht hidli eslatuvchi balg'am ajraladi. Ko'k iring tayoqcha chaqiradigan shifoxona ichi zotiljami. Uzoq vaqt antibiotiklar bilan noto'g'ri davolanish, og'iz va burun bo'shlig'ining infeksiyalari, mukoviszidoz, leukocitoz, leykoz bilan kasallangan kuchsiz bemorlarda kuyish, iringli yaralar, siydik yo'llari infeksiyasi, o'pka va yurakda o'tkazilgan og'ir jarrohlik amaliyotidan keyin rivojlanadi. Kasallik o'tkir boshlanib, bemor ahvoli tezda og'irlashadi. Rentgenda uchoqli soyalar, yallig'lanish infiltrati disseminatsiyaga moyil bo'lib, keyinchalik absess va plevritlar
aniqlanadi. Gemofil tayoqchasi, Gemophilus influenza chaqirgan zotiljam. O'tkir virusli respirator infeksiya o'tkazgan qandli diabet, surunkali nospetsifik o'pka kasalliklari negizida rivojlanadi. Meningit, perikardit, plevrit, artritlar bilan asoratlanishi mumkin. Virusli zotiljamlar ko'proq epidemiyalar davrida uchraydi va ularga A, B virusi, griplar, paragrip, adenovirus, sinsitsial to'qima viruslari, enteroviruslar sabab bo'ladi. Bunda zotiljamlarga sezilarli gipoksemiya bilan og'ir o'tishi, fizikal va rentgen belgilarining juda kam bo'lishiga qaramay, yallig'lanish jarayonining tarqalishi, leukotsitlar sonining kamayishi xosdir. Immun tanqisligi zotiljami, o'sma, gemoblastoz, mielotoksik agranulocitoz, og'ir qonlik, narkomaniya va OID infeksiyasi bilan kasallanganlarda kuzatilib, ko'pincha o'limga olib keladi. OID infeksiyasi bo'lganlarda zotiljamni chaqiruvchi asosiy etiologik omil pnevmotsistlar, pneumocystus carini, toxoplasma, цитомегаловирус, герпес вирусы, аспергиллез, замбрух, криптокок, сопланады. Оид инфекциясы билан касаланганларнинг деярли ярмида пневмоцист зотилчами кузатилиб, кўпинча уларнинг ўлимига сабаб бўлади. Бундан ташқари leykoz bilan kasallanganlarda ham uning rivojlanishi xavfi juda ham yuqori. Klinikasida bemorlarning ko'pchiligida kasallik asta-sekin boshlanadi. Ularni umumiy holsizlik, isitmalash, yo'tal, qiyin ajraluvchi balg'am, ba'zan qon aralash, hansirash bezovta qiladi. Obyektiv tekshirganda tsianoz perkusiyada o'pka ildizining kengayishi, auskultatsiyada esa uning turli joylarida quruq va mayda pufakchali nam xirlashlar aniqlanadi. Rentgenda kasallik boshlanishida ikkala o'pka ildizida keyinchalik periferiyagacha tarqalgan massiv infiltratlar aniqlanadi. Qonda leukopeniya va limfopeniyani T limfotsit helperlarning kamayishi aniqlanishi mumkin. Atipik zotiljam. 1938-yilda atipik zotiljam iborasi Reyman tomonidan amaliyotga kiritilgan bo'lib, uning qo'zg'atuvchilari bo'lgan mikoplazma 50-yillarda, legionella 70-yillarda, 80-yillarda esa xlamidiya ekanligini aniqlangan. Ular hujayra ichi patogeni hisoblanadi. Bu zotiljamga atipik klinik kechish xos. Mikoplazmali zotiljam. Unda kasallikni oila ichida tarqalishi xarakterli bo'lib, kuz va qish fasllarida maktab yoshidagi bolalar, talabalar va harbiylar 5 yoshdan 40 yoshgacha orasida ko'proq uchraydi. Kasallik zararlangan odamlar havo tomchi yo'li bilan o'tadi va yashirin davri 3 haftagacha. Jarayon asta-sekin moslanib, dastlab yuqori nafas yo'llarining zararlanishi yuz beradi va bosh og'rig'i, kam harakatlilik, isitmalash, mialgiya, ko'p terlash, kuchli holsizlik, tomoq og'rig'i, ovoz bo'g'ilishi kuzatilib, keyinchalik bronxit va zotiljam belgilari yuzaga keladi. Kasallanganlarning 50%-da gaymarit kuzatilishi mumkin. Bemorlarda qo'ydagi respirator bo'lmagan belgilar yoki ulardan ayrimlari kuzatilishi mumkin. Bu gematologik, gemolitik qonlik, trombocitopenik, purpura, oshqozon ichakda gastroenterit, gepatit, katarakt, pankreatit.